قال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. خب بugün بعض حديثler boyunca yani aniq bir hadis boyunca bir kichikroq suhbatimizni qilamiz. Alloh subhanahu va taolo manfaatli qilsin. Nabi sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, al-muslimuna man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Wal-muhajiru man hajara ila ma nahallahu anhu dedilar. Bu islom ya'ni dinining mansublari to'g'risida aytilgan hadis sharif. Hadis sharifni sihhati sahih rivoyatlardan ekanligi aytilgan va ma'nosi butun islom ummatining ichida mashhur bo'lgan ma'nolardan. Musulmon odam kim? Musulmonning ma'nosi nimadan kelib chiqadi? Masalan, shu musulmon kim deb so'ralsa, mu'min kim degan savolga ham o'xshab ketadi. Mu'min bilan musulmonning farqi bormi? Yo, ikkalasi bir xil narsami? Agar ikkalasi alohida-alohida ishlatilsa, mu'min deganda musulmonni, musulmon deganda mu'minni tushunilaveradi. Chunki bular sinonim so'zlar. Arablarda murodif deydi, bir-birini ma'nosiga mingashadigan so'zlar. Lekin ikkalasi yonma-yon kelsa, mu'min bilan musulmon deb gapirilsa, demak yonma-yon kelganligi uchun farqi bor. Ozgina farq bo'ladi. Lug'at e'tiboridan bu ham. Abu Hanifa rahimahulloh mu'min bilan musulmonning farqi bir narsaning ichi bilan tashiga o'xshaydi. Tashqarisi bo'lmagan narsani ichkarisi bo'lmaganidek, ichkarisi yo'q narsani tashqarisi ham bo'lmaydi deganlar. Ba'zilar farqini ajratadi. Boshqa ulamolar. Ular aytadilarki, musulmonchilik tashqari holat, zohiriy. Bir odam namoz o'qisa, roza tutsa, zakot bersa, musulmonlarni ichida musulmonman desa, bu hamma shar'iy nuqtai nazardan unga musulmon deb e'tibor qaratilaveradi. Biz ya'ni bir odamga musulmon deb e'tibor qaratishimiz kerak, uni musulmonligini shu bilan e'tirof qilamiz. Qachon kerak bo'ladi? Masalan, bir odam vafot topdi. Mahalla ko'yda aralashib yurgan, kimdir uning musulmon ekanligiga guvohlik beradi. Assalomu alaykum degan qachondir. Hech namoz o'qimasa ham misol uchun, lekin musulmonligini e'tirof qilyapti. Demak, unga nima qilamiz? Musulmonlar o'qigan janozani o'qiymiz. Yoki bir joyda bir jasad topildi. Hech kim bilmaydi. Unga qanaqa e'tibor qaratamiz? Qanaqa qilib uni janozasini o'qiylikmi yoki musulmon emasmikin bu? Boshqa dinmikin? Bir necha xil usullar bor. Masalan, musulmonlar mamlakatida yashayotgan jasad o'lik o'sha yerdan topilsa, uni musulmonga g'olibo hukm qilinadi, o'qiladi. Demak, musulmon bilan mu'minning farqida shunaqa natijalar bor. Natijalarni bilishimiz uchun farqini bilishimiz kerak. Musulmon tashqari ko'rinishidagi holat, mu'min bo'lsa bu iymonga tegishli. Bir ma'nosi insonning iymoni, qalbining amaliyotiga iymon deyiladi. Iymon keltirish tashqaridan ko'rinmaydi. Iymon qalbi ishi bo'ladi. Bu juda nozik masala. O'shaning uchun insonning qalbidagi iymonini biz taftish qila olmaymiz. Hech kim taftish qila olmaydi. Faqat og'zida musulmonman desa, zohiriga qarab musulmonlik muomalasi qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madina Munavvarada 300 dan oshiq munofiq bor edi. Munofiq bilan mu'minning farqi tashqaridan ko'rinmaydi. Munofiq musulmonlar ichida yashayveradi, namoz ham o'qishi mumkin. Hatto jihod ham qiladi musulmonlarga qo'shilib olib. Hamma holatda musulmonga o'xshab turaveradi, lekin qalbi kofir, musulmon emas. U munofiq. Hatto payg'ambar alayhissalom uni munofiq ekanligini bilsalar ham jazo qo'llamasdilar. Nimaga? Islom zohiriga qarab muomala qiladi. Qalbini Allohga topshiradi. Bir munofiq payg'ambar alayhissalomning oldilariga keladi. Kelib aytadiki, haqiqat yorqin bo'ladi.
botin qop qorong'i bo'ladi. Ben hakikatini ko'rdim, iymon keltirdim deydi. O'zi munofiqligini tan olib Rasulullohning oldiga kelib musulmon bo'ladi. Musulmon bo'lgandan keyin aytadiki, "Ya Allohning rasuli, bir nechta ulfatlarim bor. Doim yig'ilib turamiz ular bilan. Shularni ham olib kelaymi oldingizga?" Munofiq hammasi. Deganda payg'ambarimiz yo'q deganda. O'zi xohlab kelganga eshigimiz ochiq, majburlab olib kelma deganda. İslomning samohatini qarang-da, tashqaridan musulmon ekanligiga muomala qilinaveradi, ichini Allohga topshiriladi. Buni ajratishimizni va islom e'tiqodidagi bunaqangi xulosani foydasi shu. Biz ahli sunna shunaqa qaraymiz. Lekin bir jamoa bor, xavorij deymiz uni. Ular sizni iymoningizni taftish qiladi. Sen deydi musulmon emassan, kofirsan, iching senin boshqa, sen murtadsan qilaveradi. Mana bu yuqoridagi payg'ambar alayhisolatu vasallamni hatto munofiqlarga qilmagan muomalasini bu xavorijlar musulmonlarga qo'qmay qilaveradi. Siz bilan bizni musulmon emas deydi. U iymoniy masala, musulmon emas degani mu'min emassan deydi. Siz namoz o'qib turganingiz, musulmonman deb turganingiz hech narsaga e'tibor olmaydi. Ya'ni u qalbiy bo'lgan narsalarni taftish qilishga tushadi. Lekin qalb Alloh subhanahu va taoloning nazoratida. U Alloh taolo uni hisobini qiladi. Biz oxirida nima qilamiz? Muomala qilib qo'yaveramiz. Musulmon kim deb so'rashdi. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, musulmon man salimal muslimuna min lisanihi va yadihi. Boshqa musulmonlar uning ozoridan, ya'ni qo'li va tilidan yetadigan ozordan salomat qolgan odam eng yaxshi musulmon dedilar. Eng yaxshi musulmon shu dedilar. Ya'ni musulmon odam bunda yana bir narsani tushunish kerak. Ya'ni haqlar masalasiga tegishli emas bu. Masalan, odatda salomat qilib yuradi-yu, lekin juda qo'pol bir odamni ko'ngliga tegadi yoki uradi, shunga o'xshagan har xil narsa qiladi. Bu xulq ma'nosida joiz emas. Lekin haqni talab qilish masalasida biroz qattiqroq turish, haqni talab qilish masalasida bir arobiy kelib payg'ambar alayhissalomning yoqalarini tortgan. Hattoki bo'yinlariga qizil anaqa ham tushgan. Qattiq tortganiga. Haqqimni qachon berasan qilib arobiy dedi u. Payg'ambarimiz keyin aytganlar haqqini berib olinglar buni deb. Sahobalar kelib sal qattiqroq tegamiz deyishgan tegma deganlar. Haq egasi haqqini so'rashga haqqi bor. Haqni egasini qovli bu gapi bo'ladi. Gapirishga haqqi bor. Qarzi bormi so'raydi. Bunaqa masalalarda mansalimal muslimuna min lisanihi va yadihi say bo'lmaydi. Bu hadis bunga emas. To'g'ri, unda ham chiroyliroq muomala qilish kerak, lekin qarzi bor, haqqi bor odam qarzini talab qilishlikda so'rashligi joiz. Keyin ikkinchi jumla al muhajiru man hajara ila ma nahallohu anhu. Muhojir kim? Muhojir degani ko'chgan degani. O'z yurtini tashlab ketgan odamlarni muhojir deydi. Hozir ham ishlatiladi-yu. Muhojiratda yurganlar, ya'ni vatanidan chiqib ketgan odamlar. O'zi hijron kalimasi o'zbekchalarda bor. Ha, hijron deyiladi. O'zining yoqtirgan narsasidan ayrilib qolsa hijron bo'ladi. Hijron shu. O'zi hujur kalimasi qalbga aloqador. Qalbi qop ketadi yurtida, o'zining jasadi boshqa joyda yuradi. Ana shuni ham hijron deyiladi. Hijrat shu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka mukarramada juda musulmonlar taziqqa uchrab qiyinchilik bo'lgan paytida, hatto jonlariga tahdid bo'lib, oxiri o'ldirish uchun harakat qilganda mushriklar hijrat qilib Madinaga ko'chganlar. Madinaga ko'chib ketganlaridan keyin birinchi Badr g'azovati bo'lgan, Badr jangi. Badr jangida musulmonlar g'alaba qilgan. Lekin musulmonlardan Makkada qolib ketganlari bor edi. Mushriklar o'shalardan bir qancha jamoani majburlab musulmonlarga qarshi urushga olib chiqishgan. Ularni safiga saf bo'lib turishga majbur bo'lgan ular. Keyin Alloh taolo oyat nazil qildi. Alam takun ardullohi wasi'atan fatuhajiru fiha. Nimaga kofirlarning ichida qolib ketyapsizlar musulmonlarga qarshi? Allohning yeri keng emasmidi? Hijrat qilsanglar bo'lmasmidi degan oyat. Mana bu oyat keyinchalik hijratni farz qildi. Hijrat qilishlik juda katta ajr bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, "Al-hijratu tahdimu ma kana qablahu." Hijrat qilgan odamning avvalgi gunohlari hammasi kechiriladi. Dedilar, o'sha davrda shu gapni gapirdilar.
hijratning fazli shunaqa ko'paydiki, sahobalar hijrat qilmagan odamni musulmon sanashmasdi. Shu dastlab boshida. Amr ibn As, sahoba, islom ummatining dohiysi, dohi inson bo'lgan. Haqiqatda siyosatni ham zo'r bilgan, aql ham juda butun bo'lgan, Misrda voliy bo'lganlar. Misr fath bo'lganda Misrda amiri bo'lganlar. Muoviyaga eng katta yordami shu kishi berganlar, maslahat tariqasida. Judayam aqllari dono ekanda, ha hech qachon gapda tutilmaganlar, hech qachon. Muoviya bir kun chaqirgan ekan Amr ibn As'ni. Amr ibn As'ni Toifda juda katta uzum bog'lari bo'lgan. Yo, uzum yo, xurmo bog'lari. Juda katta, yiliga 2 marta meva berar ekan, juda boyliklari o'sha bog'dan kelar ekan. Endi bebaho bog' ekanda xullas. Muoviya chaqirib Amr ibn As'ga sendan bitta narsa so'rayman, yo'q demaysanmi deganda, dono endi bu kishi. Arab sezgan ekanda. Yo'q demayman, keyin meni ham bitta maslahatim bor, bo'pti desangiz, men ham bo'pti deyman debdi. Bo'ldi, bo'ldi, aytganingni qilaman. Xo'sh, nima deysiz, siz Muoviya Amr ibn As'ga Toifdagi bog'ing bor, ha, o'shani menga ber debdi. Siz bo'pti, olavering sizga debdi. Ha, Alloh baraka bersin, juda sahiy odamsan-da, juda xursand bo'ldim men sendan. Rahmat, Alloh ajringni bersin. Endi sen nima so'raysan desa, bog'i joyiga qaytaring debdi. Shunaqa dono odam bo'lgan. Ya'ni bunaqa bo'ladigan hodisalarga siyosiy qarash, bo'lmasa Muoviya xalifa, ya'ni o'sha davrning podshohi chiqib ketganlar shunaqa qilib vaziyatdan. Mana shu kishi musulmon bo'lganlarida, musulmon bo'lgan kunlari, hali musulmon emas edilar. Musulmon bo'lgan kunlari payg'ambar alayhissalomning oldilariga kelib qo'llarini uzatganlar. Men iymon keltirmoqchiman deganda payg'ambarimiz qo'llarini uzatganlar. Shunda tortib oladilar. Ha, Amr nima bo'ldi deganda aytadilarki, "Men bir shart qo'ymoqchiman." Ha, nima shart? Oldingi gunohlarim nima bo'ladi? Chunki juda ko'p ishlarda payg'ambarimizga zarar berganda avval. Dono o'zi, aqli butun, zaki inson faqat iymonsiz bo'lganligi uchun faqat iymonga qarshi ish qilgan, zarariga ish qilgan. U gaplari esida turibdi. Bu odam iymonga kelyapti-yu, ularni nima bo'ladi endi? Shularni bir narsa va'da bersangiz, iymonga kelsam degan. Shunda payg'ambarimiz aytganlarki, "Amir, sen juda donosan, nahot hali islomni tushunmadingsan. Islom musulmon bo'lgan zahoting oldingi hamma gunohlaring kechiriladi. Hijrat hamma gunohlarni kechadi." deb o'shanda maqtaganlar. Amr ibn As shu shart bilan musulmon bo'lganlar. Ya'ni hijratning fazlini shu darajada ulug'. Mana hajga borib kelsangiz, hajdan keyin hamma gunohlar kechiriladi desa, hozir odam jo'qursan bo'ladi-yu. Ya'ni intiladi, harakat qiladi. U paytda hijrat shunaqa darajada bo'lgan. Hijrat qilgan odam onadan tug'ilganday bo'ladi. Keyinchalik Makka mukarrama fath bo'ldi. Payg'ambarimiz yana kelib Makka mukarramani qaytadan fath qildilar. Ya'ni musulmonlarning qo'liga o'tdi. O'sha musulmonlarning qo'liga Makka qaytib o'tgandan keyin o'sha kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Bugundan boshlab hijrat to'xtadi" deganlar. La hijrata ba'dal fathi deganlar. Ya'ni vatanni tashab ko'chib ketish. Musulmon yurtiga borish, Madinaga borib musulmonlarga qo'shilish. Makkadan chiqib ketish, o'zini yurtini tashlab. Hijrat bugundan keyin to'xtadi dedilar. Lekin jihat va niyat davom etadi dedilar. Bu hadis hijratni ko'chish ma'nosidagi savobini ham yo'qqa chiqaradi deb o'ylasangiz. Payg'ambarimiz tugadi, hijrat yo'q dedilar. Nimaga? Makka musulmonlarning qo'liga o'tdi. O'zini yurtidan chiqib ketishlikka sabab qolgani yo'q. U ham musulmonlarning yurti. Musulmon yurti bo'lgandan keyin u joyda ibodatingizni qilyapsizmi? Din, e'tiqod ma'nosida tashab ketib olishlik yo'q. Xuddi shu qoida mana bizda ham ishlaydi. Bizda ham O'zbekiston musulmonlar tomonidan fath qilingan, xalqimiz musulmon, ibodatlarimiz joyida, bu joydan shar'iy o'sha farz hijrat qilinmaydi. Safar mumkin, tijorat mumkin, rizq talabi mumkin, sayohat mumkin, umra, haj mumkin. Bu hijratdan nomi, lekin u haliga aytayotgan hijrat yo'q. Demak, uni savobini odamlar endi talab qiladi. Qana qilib uni savobi, o'sha savob qani endi degan savol. O'shanga so'rashgan. Shunda payg'ambar alayhissalom aytayaptilarki, hali yuqoridagi hadisda. Al-muhajir haqiqiy muhojir
Alloh harom qilgan narsalardan ko'chib o'tgan odam. Bir ishni qilib yuradi, harom ish, mubtalo bo'lib qolgan, o'shunaqa muhitda katta bo'lib qolgan, nima qilishni bilmayapti, yomon ko'radi, shu ishni tashlasa, o'sha ish masalasida hamma gunoh kechiriladi. Xuddi Makkadan butun hamma narsasini tashlab Madinaga hijrat qilib ko'chganini savobini oladi. Bir odam yolg'onga o'rganib qolgan, tashladi. Qaytib qilmadi. Bir odam zinoga o'rganib qolgan, tashladi. Qaytib qilmayapti. Bir odam nashaga o'rganib qolgan, trimadolga o'rganib qolgan, aroqqa o'rganib qolgan. Bunaqangi harom xarish. Bir odam qimorvoz. Bular hammasi gunoh ishlar. Shu gunoh ishlarini tashlab to'g'ri yo'lga o'tsa, Alloh taolo o'sha gunohlarni hammasini kechiradi. Birovni haqqi qolib ketmagan bo'lsa, birovni haqqini moddiy to'la to'laydi. Ya'ni avvalgi gunohlari kechiriladi deganda o'zi bilan Alloh o'rtasidagi gunoh tushuniladi. Bandaga aloqador ishlar u o'rniga keltirilishi kerak. Demak, mana bu hadisda shunday dedilar. Musulmon kim ekan? Musulmon tili va qo'lidan boshqalar salomat bo'lgan. Sizni ko'rganda aytadiki, bu odamdan yomonlik chiqmaydi. Bu odam doim qo'li bilan, tili bilan musulmonlarga yaxshilik qiladi. Bu odamning har doim salomat odam deyiladi. Ya'ni hech qachon odamga azor bermaydi. Haqiqiy musulmon shu. Ya'ni komil musulmon shu. Endi hijrat ham shu. Muhojir kim? Haqiqiy muhojir, ya'ni qiyomatgacha to'xtamaydigan hijrat, xatolardan e'tirof qilib ko'chib o'tish. Yaxshi odamga aylanish. Buni ko'p holatini ko'rasiz. Ba'zilar eski qilib yurgan gunohlarini aytib qo'yadi. U aytish ham yaxshi emas. Nimaga? Boshqa odamlarga o'rnak bo'lib qoladi. Sizni havas qilgan, sizga ergashib turgan yoshlar bor. Ular o'sha sizni yoshligingizda qilgan xatolaringizni eshitmasa, ularga yaxshi da'vat bu. Eshitib qolsa, ha, hoja aka o'zimizga o'xshagan ekan deydi. Bu yana o'sha ishni yuraveradi o'zi. O'shaning uchun shunaqa narsalarni bekitish kerak. Bu ham hijrat. Alloh yashirguvchi yo'q, Allohni o'zi yashirguvchi. Alloh taolo dunyoda sizni aybingizni yashirsa, hech kim bilmay qolgan bo'lsa, qiyomatda Alloh taolo aytadiki, hech kimga bildirmadim-a deydi, ha, kechirganimni dusha deydi. Endi uni ochib qo'ysa, ikkita farishta aytadi, voy badbaxt, bekilganida shu ish, endi yoz buni deydi. Endi javob beradi deydi. O'shaning uchun ayblarni berkitib yuraverish kerak. O'zingiz bilasiz, esingizda turadi, xatolaringiz bor, kamchiligingiz bor, Alloh taolo kechirsin deysiz. Lekin boshqalarga uni ibrat bo'lib qolmasligi uchun aytmaslik kerak. Ibodat yaxshi ibratlik narsalarni aytish kerak. Demak, umumiy ma'noda hadis shu, Alloh taolo bu hadisga muvofiq musulmon bo'lishimizni, shu hadisga muvofiq muhojir bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Subhanak Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي